Aktrisani kelin qilmayman. Voy qizim, ishga ketyapsanmi? Ha, oyijon. Bugun qizchalarimning imtihoni bor. Bir daqiqa vaqtingni ajratgin. Tinchlikmi, oyi? Qizim, nega sochlarni qaytaryapsan? Shunga hayronman. Oyijon, nega shoshyapsiz o'zi? Nima mendan shunchalik tez qutulmoqchimisiz? Voy, nega unaqa deysan? Tengi chiqsa tekin bergin deyishgan u. Oyi, meni tengim o'z vaqtida chiqib bo'lgandi. Bugun esa oila qurish degan tushunchani menga umuman ahamiyati yo'q. Unaqa dema qizim. O'tgan ishlar o'tib ketdi. Men senga nima degandim? O'tmish bilan yashagan inson hech qachon kelajakka qadam bosa olmaydi. Sen meni tushungin. Ko'chada gap-so'zlar bo'lyapti. O'sha o'tmish meni kelajagimga putur yetkazdi. Bir umrga qalbimda dog' bo'lib qoldi. Uzr oyi, men ishlarim bor. Ha, ko'chadagi gaplarga kelsak, ular sizni qanday bo'lishingizdan qat'iy nazar gapiraverishadi. Mayli oyi, yaxshi o'tiring. Ha qizim, ey, qachonga shunday deb qochib yurasan, ha? Hay, xudoyim. Lola. Ha, tinchlikmi? Nega endi oilalarimiz hammasi to'yga rozilik berganda, siz qaysarlik qilyapsiz? Meni xohishimga hech kim xo'ja emas, to'g'rimi? Albatta, lekin nimadan cho'chiyapsiz? O'tmishni qaytarilishdan. Qanaqa o'tmish? Nimalar deyapsiz? Bizga hozirgi kun muhim emasmi? Mening imtihonlarim bor, maylimi ketsam? Javobingizni aytib keting. To'yga tayyorgarlik ko'rmang. Baribir men turmushga chiqmayman. Sababini ham so'ramang. Keyin bitta aktrisani nima qilasiz? Boshingizga o'rasizmi? Ana, qancha uyda o'tiradigan qizlar bor. O'shalarnikiga boring. Men sizni tanlagan aktrisa bo'lsangiz nima qilibdi? Bir paytlar o'sha nomartam shunaqa degandi. Meni sahnada rol ijro etayotganimni ko'rib, mendan voz kechdi. Men aktrisaman. Bildingizmi? Meni sevish, tushunish qiyin, tushundingizmi? Men tushunaman. E, qo'ysangizchi, qayerdan ham tushunardingiz? Shumi siz aytgan o'tmish? Ha, shu. Mayli, sog' bo'ling. Bo'ldi, tayyor. Sizni chaqirishlar bilan chiqasiz, xo'pmi? Xo'p, rahmat. Jin ursin. Hech kim meni tushunmaydi. Hech kimga tegmayman. Agar shunday bo'laversa, turmushga chiqmayman, kerakmas. Undan ko'ra to'q o'taman. Nima? Aktrisa odam emasmi? Faqat chandiq bo'lgan yuragimni qaytadan yaralashyapti. Ha, men aktrisaman. Kimni menga ko'zi uchib turibdi? Bittasi emas, bir nechtasi mendan yuz o'girgan. Hammasi turli yo'llar bilan mendan yuz o'girishga urinadi. Ular uchun kimni bo'lsa ham nog'arasiga o'ynayveradigan odamman go'yo. Lekin men unday emasman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Kutirib qo'yganim uchun uzr. Hech qisi yo'q. Haligi oyizlar bilan gaplashib oldingizmi? Siz oyimdan xavotir olmang. Oyim men aytgan qizni olib beradilar. Hech qachon rayimni qaytarmaganlar. Mayli, ko'ya sovchilikka borganda meni aktrisaligimni eshitib o'ylanib qoptilar. Yo'q, siz undan xavotir olmang deyapman-ku. Oyim har doim meni ko'nglimga qaraydilar. Mayli, yaxshi, xursandman. To'yimizni qachonga belgilasak bo'ladi? Siz bilan shu haqida gaplashib olsak degandim. Bilmasam. Nimaga bilmaysiz? Ayta qoling. Voy, men bir ro'yga chiqqandim. Repetitsiyamiz boshlanadi hozir. Mayli, men kutib turaman. Kirib chiqing. Mayli, xo'p. Lolaxon, sizmi? Assalomu alaykum. Ha, men. Keling. Siz qaysi aqli bilan bu kasbpallagansiz, hayronman. Hali uni quchog'ida, hali buni quchog'ida rol o'ynashingizgacha
ichim toqat qila olmayman. Nima qipti? Kasbim shu. Tupurdim bu kasbingizga. Qancha erkaklarni oldida o'zingizni muqom qilishingizni qarang. O'g'limga qanaqa ravo ko'rasizmi? A? O'g'limichi oriyati yo'qdir. Lekin meniki kuchli. Qarindosh urug' do'sti yor degandek. Qarasa kelinim aktrisa deymanmi? Hala u erkakning xotini, hala bu erkakning jazmani bo'lib rol o'ynashingizni qarab o'tiramanmi? Opajon, meni yoqtirmasangiz mayli. Lekin iltimos, nojo'ya gaplarni gapirmang. Menga qanaqa rol berilsa o'shani o'ynayman. O'g'lingizga keladigan bo'lsak, o'zlari meni ortimdan yuribdi. Aytdim-a, aktrisadan xotin chiqmaydi deb. Bu kechingiz bo'lsa aytib qo'yay, baxtli bo'lishdan umidingizni uzib qo'ying. Opajon, siz emas meni baxtimni o'lchaydigan. Hammasi Allohdan. Yaxshi fikrlash uchun yaxshi kasblash kerak. Men uyalaman, or qilaman kelinim aktrisa degani. Xo'p, uyalsangiz nega keldingiz? Betga chaparmanam deng. Aytib qo'yay. O'g'limni boshqa boshini aylantirmang. Un bilan gaplashmang. Tushundingiz-a? Men aktrisa bo'lib kimnidir qo'yniga kirmadim. O'zim harakat qildim. Tinmay qilgan mehnatim evaziga o'quv maktabi ochdim. Hamma aktrisalar ham yomon emasligini isbotladim. Kelgan sovchilarning hammasi meni aktrisaligimni eshitib qaytib ketishdi. Insonni yaqindan ko'ra bilmay turib yomon otliq qilish bu pastkashlikdir. Lola, sizni sahnangiz. Hozir. Shoshmang. Lola, maqsadingiz nima? Yoki biror bir kattaroq joydan sovchi keldimi? Tushunmadim. Nima sizga rozilik bermaganim? Bu badavlat erni ko'zlaganim deganimi? Sizni sevsam, sizni baxtli qilishga va'da bersam, nega o'zingiz olib qochyapsiz? Iltimos, menga bunaqa savollar bermang. O'zi nima menga bunaqa yopishib oldingiz? Qancha qizlar turibdi-yu? Siz o'rningiz boshqa. Ayting, nima to'sqinlik qilyapsiz bilan birga bo'lishga? Hech kim va hech narsa. Oilangizdagilar meni kasbimni bilishsa? Bilishadi, aytganman. Siz bu yoqdan xavotir olmang. Yaxshi, keting. Men erga tegmayman. Sababini aytmagunizcha men hech qayerga ketmayman. Sizga hisob berib o'tirmayman. Bu meni hayotim. Xayr. Lola. Lola. Ha o'g'lim, yaxshi keldingmi? Nimaga kayfiyating yo'q? Yana o'sha holat oyi. Endi o'g'lim, sen ham uni yarasiga tuz sepyapsan-da. Men surishtirdim. Kelgan sovchilar uni teatrda rol o'ynashini bilib, xullas aktrisa ekanligini bilib, oyi, nima bo'lib aktrisa bo'lsa? Muhimi men uni bilaman. Qizishma o'g'lim, men ham bilib turibman. Bo'pti, o'zim borib gaplashayman. Shartmas oyi, baribir ko'ndiraman. Ha shart bo'lmasa o'zing bir yo'lik qil. Ha bunday qilib yuraversang men ham siqilaman-da. Unga munosabatim jiddiy ekanligini tushuntira olmayapman oyi. Xo'p, shuni men tushuntiray bolam. Qush tilini qush biladi degan gap bor. Ha balki men borsam ko'ngli erir. O'zi Qizim Bir daqiqaga mumkinmi sizi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr xolajon, tanimadim sizni. Ha mana endi tanishamiz-da qizim. Sizni anchadan beri kuzatib yuribman. Men Azbeyning oyisi bo'laman. Voy uzr xolajon, kutmagandim. Shunaqa da kutilmaganda kelaman-da. Qalaysiz qizim, charchamayapsizmi? Yo'q, xola, rahmat. Meni maqsadimni bilgan bo'lsangiz kerak. Ha. Xolajon, nima desam ekan? Men
Hali turmush qurish haqida o'ylab ham ko'rganim yo'q. O'zingiz yaxshi bilasiz, men aktrisaman. Voy, nimaga unaqa deysiz? Bittikda ahmoqona deb orqaga chekinish yaxshi emas. Agar bilsangiz, bu kasb mas'uliyatli, mashaqqatli kasb. Har kimni ham qo'ldan kelavermaydi. Siz xalqning xizmatidagi insonsiz. Men ham buyuk aktrisalarimizga rosa havas qilganman. Lekin oilaviy sharoit tufayli o'qituvchilik kasbini tanlashga to'g'ri kelgan. Mana 32 yildan beri bolalarga dars beraman. Ha, o'qituvchi bo'lish ham oson emas. Bo'lmasam-chi qizim? Siz bilan biz ziyo ma'naviyat tarqatamiz. To'g'ri. Qizim, men ochiq gapiraman. Menga kelin bo'lasizmi? Meni xohlamas ekan siz nega chaqirasiz? Men seni sevardim. Onamning gaplaridan keyin o'ylanib qoldim, tasavvur qildim. Suzilib rol o'ynashing nafratimni keltirdi. Shuni yuzingga aytmoqchi edim. Tushunarli. Yaxshi. Mana aytdingiz. Ana endi asl yuzingiz ochildi. Men sizga hammasini boshida yo'q aytganman. O'sha kuni oyim kelib, asl bashirayni ko'rganlari yaxshi bo'ldi. Aks holda, mahalla oldida yuzimiz shuvit bo'lardi. Oilangga ham hayronman. Qaysi yuz bilan aktrisaligingga rozi bo'lishgan? Menga qarang. Oilamga umuman til tekkizmang, tushundingizmi? Mayli, yaxshi qoling. Ketsang ketur. Sukut alomati rizo, shundaymi qizim? Xola, uzr, men ishga shoshayotdim. Aylanay qizimdan. Bora qoling, bora qoling. Mayli. Assalomu alaykum, oyi. Yaxshi o'tiribsizmi? Oyi, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Qayerdan ham shikastni tanlagan ekansan? Men ham rozi bo'lmay o'lay. Nima bo'ldi, oyi? Tushunmadim. Qizim, bugun juda ham dilim og'ridi. Xolaniki borgandim. Yig'im bo'lgandi. O'sha yerdagi ayollardan biri sen haqingda yomon gap gapirdi. Qizingiz boshingizga yostiq qilmasdan birorta xotindan ajraganiga bervaring dedi. Agar shularning ichida munosibi bo'lsa dedi. Mayli, oyijon, xafa bo'lmang. Bilasiz, shunaqa odamlar ham bor. Jon qizim, o'sha azizga rozi bo'lgin, yo'q demagin. Oyijon, o'zi sizga xush xabar olib kelgandim. Rostdanmi? Qani, gapirchi, meni sintirgin. Bugun ishxonamga Azzakani onasi kelgandi. Biram mehribon, kamsuqum ayol ekan. Yo'g'e, gaplashdingmi? Voy, birato'la o'zingiz sochilikka borib qo'ya qopti-da. Ha, shunaqa. O'qituvchi bo'lib ishlagan ekanlar. Yaxshi-ku. Biron kun sovchilikka kelarkanlar. Voy, qachon? Lekin aniq kunini aytmadilar, oyi. Voy qizim, baxtingni bersin ilohim. Opangam har kuni sendan xavotirda. Voy, oyijon, nega xavotir oladilar? Ha, to'g'ri-da. Hozirgi odamlarni bilasan, til bilan yuradi. Qo'ying, oyi, mayli, gapiraverishsin. Nima, o'zlarining hayoti to'kismikin? Yo'q, unaqa emas. Qanday qilib tushuntirsamki senga? Bo'ldi, oyi. Men kiyimlarimni almashtiray, keyin gaplashamiz. Voy, Xudoga shukr. Voy qizim, ishga ketyapsanmi? Ha, oyijon, bugun qizchalarimning imtihoni bor. Bir daqiqa vaqtingni ajratgin. Tinchlikmi, oyi? Qizim,
Nega sochlarni qaytaryapsan? Shunga hayronman. Oyjon, nega shoshyapsiz o'zi? Nima mendan shunchalik tez qutulmoqchimisiz? Voy, nega unaqa deysan? Tengi chiqsa tekin bergin deyishgan u. Oyi, meni tengim o'z vaqtida chiqib bo'lgandi. Bugun esa oila qurish degan tushunchani menga umuman ahamiyat yo'q. Unaqa dema qizim. O'tgan ishlar o'tib ketdi. Men senga nima degandim? O'tmuş bilan yashagan inson hech qachon kelajakka qadam bosa olmaydi. Sen meni tushungin. Ko'chada gap-so'zlar bo'lyapti. O'sha o'tmuş meni kelajagimga putur yetkazdi. Bir umrga qalbimda dog' bo'lib qoldi. Uzroyi, meni ishlarim bor. Ha. Ko'chadagi gaplarga kelsak, ular sizni qanday bo'lishingizdan qat'iy nazar gapiraverishadi. Mayli oyi, yaxshi o'tiring. Ha qizim, ey, qachonga tushunday deb qochib yurasan, ha? Hay, daima. Alo? Ha, Malohatxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Kenaya. Yaxshi o'tiribsizmi? Uydagilar tinchmi? Ha, rahmat, rahmat. Kenaya, nima ish qilib yuribsiz? Nima qilibman? Tinchlikmi? Tinchlik bo'lsa, sizga qo'ng'iroq qilarmidim? Jiyanimga aktrisa qiz olib bermoqchi bo'lyapsiz ekan. Ha, nima qilib to'g'ri bersan? Kenaya, to'g'ri ish qilyapsizmi? U nechtasidan qolib ketgan-ku? Nechi marta fotiha qilgan qiz ekan? Malohatxon, bilib bilmay birovni qoralamang. Ana ishtasdan qolganini siz nima ko'rib turganmidingiz? Kenaya, ko'rmasam ham quloqlarini eshitib turibdi. Mana nima qalamdagi yigitni sevgan. Qancha gaplashib yurishgan. Onasi keyin olib bermayman deb janjal qilib chiqarmandasini chiqargan. Eshitdim men ham. Aktrisalik uchun olib bermagan. Qo'ying Kenaya, shuncha gapni bilib turib o'sha qizga yopishmang. Qizlar ko'p-ku. Nima endi jiyanimni kulishiga qoptimi? Yana ko'p gaplarni eshityapman. Ko'cha qo'yda har xil yigitlar bilan yurarkan. Kenaya, bu gaplar bizni oilamizga isnod. Hech ham isnod tomoni yo'q. Bu mag'ur gaplarni gapirmang. O'zim gaplashdim. Es xushi joyida. Biz o'rganib qolganmizda, aktrisa bo'lsa darrov yomon otliq qilishga. Men o'g'limni rayga qarayman, bilasiz-u. Kenaya, akam biladilarmi? Ha, biladilar. Aniq biladilarmi? Hech ham xavotir olmang. Ha, yana akasiga qo'ng'iroq qilib miyasini zaharlamang. Bilasiz-u, davolanganini ketganlar. Yana mazalari bo'lmay qolmasin. Yaxshi ish qilmayapsiz deb Kenaya. Qanday ish qilayotganimni keyin bilamiz. Mayli, sog' bo'ling. Tavba. Ha, boryapman. Oz qoldi. Bo'pti, mayli. Yana sizmi? Oyim bilan gaplashibsiz-ku? Ha, gaplashdim. Nima aytib beraymi? Yo'q, o'zim so'radim-da. Mayli, men ishga kech qolaman. Roliz bormi? Ha. Dublyoriz yo'qmi? Qarang-a, dublyorni ham biladi bu kishi. Yo'q, o'zim o'ynayman. Bu syomka. Lola, bugun oyim boradilar uyingizga. Borsa boraversinlar. Uzr, kech qolyapman. Men sizni kuzatib qo'yaman. Ana u yerda mashinam bor. Yuring. Alo. Assalomu alaykum. Sen Lolamisan? Ha, men. O'sha uchiga chiqqan mashhur boyamachi? Tushunmadim, siz kimsiz? Meni kimligim seni qiziqtirmasin. O'zingni yig'ishtirib olgin, tushundingmi? Og'zingizga qarab gapiring, kimsiz o'zi? O'zingcha sodda yigitlarni boshini aylantirib, tek bo'laman deb o'yladingmi? O'tmishingni juda yaxshi bilaman. Bu hayot. Sen o'ynayotgan spektakl yoki kino emas, tushundingmi? Menga qarang, kim bo'lsangiz ham menga bunaqa gaplarni gapirmang. Men ham ko'chada qolgan qizmasman, bilib qo'ying. Ovozlaringiz yozilyapti. Kerakli joylarga...
Vay kızım, erta qaytibsan? Biroz boshim og'riyapti, oyi. Nima, ishlaring og'ir bo'ldimi? Ha, shunaqaroq. Oyi, Azzakani oyisi kelmadimi? Kelish kerakmidi? Ha, bugun oyim boradi degandilar. Yo'q, hech kim kelgani yo'q. Balki biron ish chiqib qolgandir-da? Hmm, shunaqa shekilli. Mayli, oyi, men biroz dam olay. Bo'pti, xonangga kiraver, men hozir senga choy damlab kelaman. İçmesen tüzelip kalırsın. Hop, rahmat. Bunlar ama aynıp gitken bu seyi. Vay, Rostan'a ne demek yemedik ki lan? Vay kızım, ey. Bunca pişenin şorbu mu seyi? Ki kızım çay damladım. Shoshmang. Lola, maqsadingiz nima? Yoki biror bir kattaroq joydan sovchi keldimi? Tushunmadim. Nima, sizga rozilik bermaganim? Bu badavlat erni ko'zlaganim deganimi? Sizni sevsam, sizni baxtli qilishga va'da bersam, nega o'zingiz olib qochyapsiz? Iltimos, menga bunaqa savollar bermang. O'zi nima menga bunaqa yopishib oldingiz? Qancha qizlar turibdi-yu? Siz o'rningiz boshqa. Ayting, nima to'sqinlik qilyapsiz bilan birga bo'lishga? Hech kim va hech narsa. Oilangizdagilar meni kasbimni bilishsa? Bilishadi, aytganman. Siz bu yoqdan xavotir olmang. Mana bugun ham kelishmadi. Kimdir Aziz akani aynitgan. Menga hatto qo'ng'iroq ham qilmadi. Telefoni ham o'chirilgan. Nega? Nega bunday bo'lyapti? Onasi o'sha kuni boshqacha gapirgandi-ku. Menga juda ham mehribon, yaxshi ayolday ko'ringandi. Qizim, kela qol. Ma qizim, issiqqina choy. Ichkin, o'zing kelib qolasan. Oyi, o'zi ichim kuyib ketyapti. Bu choy battar yondirib yuboradi ichimni. Bo'ldi qizim, o'ylamagin. Hali biz bilmaymiz-u ularda nima gapligini. Xo'p, nimani bilishimiz kerak, oyi? Hammasi ma'lum-ku. Men ham erga tegaman deb o'lib turganim yo'q, oyi. Lekin ularning harakatidan meni ko'nglimda askina bo'lsa ham umid uyg'ongandi. Alloh hech bir bandani toq yaratmagan. Sen ham juftin qayerdadir kutayotgandir. O'zingiz ham ishonyapsizmi bu gaplarga? Albatta, ishonaman. Oyi, qizingizni ko'ngli uchun gapirmang, iltimos. Mende endi ranjiydigan ko'ngilni o'zi ham qolmadi, oyi. Qo'ysang-chi qizim. Axir bu kasbda ham kam bo'lmayapsan-u. Qancha muxlislaring bor? Nima? O'sha siz aytayotgan muxlislar bevafo bo'ladi. Bugun menga, ertaga boshqasiga qarsak chalib o'tirishadi. Bo'ldi, bas qiz. Meni yuragimni ezmagin. O'zi seni o'ylayverib ado bo'lyapman. Ey, kimasa kimasa o'shalaring, qurib ketsin. Bo'ldi, iç çayını. İç. Alo. Lola, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qaysi yuz bilan menga qo'ng'iroq qilyapsiz? Siz ham meni o'yinchoq qildingiz. 2 kundan beri sizga qo'ng'iroq qilib tusha olmayapman. Maqsadingizni ochiqroq aytsangiz bo'lardi-ku. Lola, meni gapimni eshiting. Bo'ldi, bas yetar. Endi hech kimni gapini eshitishni xohlamayman. Bo'ldi, menga boshqa qaytib qo'ng'iroq qilmang. Lola. Lola opa, sizni so'rab kelishibdi. Ha, hozir. Assalomu alaykum. Xola, yaxshimisiz? Yaxshimisiz qizim? Meni chaqirtirgan ekansiz. Qizim,
Haligi men sizni oldingizga. Ha, bilaman. Kelin qila olmasligingizni aytgani keldingizmi? Yo'q, unday emas, qizim. Xolajon, siz ochig'ini aytmayapsiz hozir. Menga bemalol aytishingiz mumkin. Voy qizim, nimalar deyapsiz? Men sizni jon deb kelin qilaman. Qo'ying. Sizga ham meni aktrisaligim pand berdi. Balki qarindoshlaringiz nimadir deb aytgandir. Nimalar deyapsiz qizim? Men birovlarning gapi bilan yurmayman. Bolapa, spektaklni boshlayapmiz. Joyga turing. Voy xolajon, uzr, spektaklim boshlandi. Alo. Ha, Kenaya. Ha, Malohat, ko'ningiz joyiga tushdimi? Sizning nima ishingiz bor bizni oilamiz bilan? Siz avval o'zingiz oilangizni tinchiting, xo'pmi? Indamasam jahlimni chiqarasiz. Mana, akangiz ham boshiga yetay dedingiz, yotib qoldilar. Men nima qilibman? Ey, shartmidi fisqa fozat qilish, ha? Voy. Sal sekinroq gapiring, nima qildim men? Ey, yuzingiz yo'q ekan. Akangizga nega qo'ng'iroq qildingiz? Sizga nima? Aktrisani kelin qilamanmi yo boshqasinimi? Sizni yuzda yasharmidi? Yaxshi ish qilmadingiz. Avvaldan ich qoraligingiz bor edi. Battar bo'lsangiz bo'psiz, kam bo'lmabsiz. Kiniga? Men ayblashdan oldin o'zingizni bilib oling, xo'pmi? Ey, qo'ying. Imoningiz yutmang, Malohat. Ey, bechora qizni loyga qoribsiz-ku. Ey, qayerda ko'rgansiz u qizni boshqalarni quchoqida yurganini? Birovni bolasini qora qilguncha o'zingizni farzandlaringizni biling. Gapirmay degandim, lekin majbur qilyapsiz. Nima? Sizni o'g'lingiz farishtami? Ha, nima qildi meni o'g'limga? Gapiring. Katta gapirmang. Ha. Sal qolsa qamalib ketay deganda, o'g'lingizni kim qutqarib qoldi? Ikkita qizni badnom qilib, a? O'yishlar o'tib ketgan, keyin ya. Yuzimga solmang. Tilingiz qisqa. Keyin gapni qo'zg'amang. Endi qo'zg'ayman mana. Birovni qizini yo'q ayiblar bilan badnom qilyapsiz u. Endi mendan yaxshilik kutmang. Shu qilganingizga ham o'sha qizni kelin qilaman. Qarab turing. Bilganinglarni qilinglar. Men sizlarga yaxshi bo'lsin degandim. Sizlarni o'ylab shunaqa qildim. O'ylamang, kerak emas. Akangizni ham, oilamizni ham tinch qo'ying. Tushundingizmi? Ha, shunaqa deng. Shunaqa opa. Ha, oling, choy iching. Oling, choy sovmasin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi, qizim? Ha, keldim. Qizim, o'tirchi, o'tir. Qizim, ikkimiz biroz xulosa qilishga shoshilibmiz. Bularni uyda ozroq uzrli sabab bo'lib qolgan ekan. Qizim, sizni ham tushunaman. Bizdan biroz ranjidingiz. Qaynisinim chet elda davolanayotgan xo'jayinimga har xil gaplar gapirib qo'yibdilar. Shuncha masalari bo'lmasdan vaqtda kela olmay qoldim, qizim. Shunga azizjon dadasini oldilariga ketgan. Telefonlaringizga ham javob bera olmay qoldi. O'zimiz bilan o'zimiz ovora bo'lib qoldik-da. Ketish oldidan siz bilan xayrlashmoqchi edi bolam, lekin ulgurmay qoldi. Uzr, men bilmabman. Bir haftadan keyin qaytadi. Kelishi bilan to'yni boshlaymiz. Dadamiz ham rozilar. Bizni hech kim bu fikrimizdan qaytara olmaydi. Uyaldi. Ha, uyaldi. Yaxshimisiz? Charchamadingizmi? Yo'q. Zo'r bo'ldi premyera. Mana bu sovg'alar siz uchun. Voy, rahmat. Arzimaydi. Bu yerga kelishimdan oldin dadamni tibbiy ko'rikka borgandim. Dadam afsuski kela olmadilar. Keyingi safar kelishga va'da berdilar. Ha, o'zi dadangiz yaxshimi-la? Xudoga shukr, ancha yaxshilar. Aziz aka, sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim. Turmush qurganimizdan keyin ham ishlasam bo'ladimi? Albatta, nega bo'lmas ekan? Voy, rostanmi? Ha,
İşqilib sahnaga chiqib partnyorimni to'paslab ketmaysizmi? Yo'q, ey, siz ham javob shirib vordingiz-ku. Meni nima shunaqa zo'ravondi, bo'layapsizmi? Ayo, o'zim hazırlaştım. Endi bugungi premyera zo'r bo'ldi. Bunday premyeralardan so'ng hordiq chiqarish kerak. Sizni zo'r restoranga boraman. Marhamat, yuring. Xo'p.